Opa-singillarimiz uchun zo'r yangilik aytaman do'stlar. Hali bunaqasi bo'lmagan. Barcha tanish opa-singillarimizga ushbu xabarimni maksimum darajada yuborib qo'yasiz, albatta foydali bo'ladi. 2026-yilning 1-yanvaridan boshlab, ya'ni ertadan boshlab do'stlar, O'zbekiston Respublikasida homiladorlik hamda tug'ish nafaqalarini tayinlash hamda ularni to'lash proaktiv amaliyot tarzida amalga oshiriladi. Proaktiv qanday bo'ladi deydigan bo'lsangiz, bu sodda sizga tushuntiraman do'stlar. Oldinlari mana shunaqa nafaqalarni olish uchun fuqarolar ma'lumotnomalarni olib idora sarson bo'lib yurgan bo'lsa, endilikda bunday sarsongarchilik yo'q. Mana shu homiladorlik nafaqasini olishi kerak bo'lgan opa-singillarimizga ularning ish staji, shu bilan bir qatorda sug'urta to'lovlarining miqdoriga qaragan holatda avtomatik tarzda ularga mana shu homiladorlik nafaqasi, tug'ruq ta'tili nafaqalari tayinlanadi hamda to'lab beriladi. Bu to'lovlar do'stlar Ijtimoiy himoya milliy agentligining Davlat ijtimoiy sug'urta jamg'armasi mablag'lari hisobidan to'lanadi. Do'stlar, doim aytganman, O'zbekiston ijtimoiy davlat. Yurtimizda ayollarning huquqlari, umuman ayolga biz qadriyat sifatida qaraymiz. Mamlakatimizda ayollarga qancha imkoniyat beradigan bo'lsak, ularga shuncha ko'p shart-sharoitlarni yaratadigan bo'lsak, yurtimizda ham baraka shuncha ko'p bo'ladi. Hurmatli opa-singillarim, endi mana shu imkoniyatdan foydalangan holatda o'zingizni qadringizni biling. Oddiy qog'ozni ko'tarib olib idora eshik sarson bo'lish davri o'tdi. Endi mana shu imkoniyatni sizga prezident taqdim etyaptimi, maksimum undan foydalanish kerak. Agar sizga mana shu nafaqa proaktiv tarzda tayinlanmaydigan bo'lsa, unda tegishli tartibda mana shu o'zingiz faoliyat yuritadigan tashkilotga murojaat qilasiz va mana shunday huquqlaringiz bor ekanligini ularga tushuntirasiz. Do'stlar, qonunchilikdagi mana shunday yangiliklardan o'z vaqtida xabardor bo'lish uchun Kaminaning ijtimoiy tarmoqdagi sahifalarini albatta kuzatib boring hamda obuna bo'ling. O'zingizni ehtiyot qiling. Yangi yilda yangi omadlar hamda zafarlar sizga yor bo'lsin.